Rossiyaning birgina viloyatining o'zida 12 mingdan ortiq muhojirlar ishsiz qoldi. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Rossiyaning Chelyabinsk viloyatida patent asosida ishlaydigan muhojirlar ishlashi taqiqlangan sohalar ko'paydi. Endi Chelyabinskdagi migrantlar faqat qurilish va ishlab chiqarish sohalarida ishlay olishadi. 19 noyabrdan boshlab patenti bor muhojirlar ulgurji va chakana savdo, avtomobil va mototsikllarni ta'mirlash, mehmonxona biznesi, ovqatlanish, sport, dam olish va ko'ngilochar sohalarda va uy xo'jaliklarida ishlashi taqiqlanadi. Yangi taqiqlar tufayli Chelyabinskda patent bilan ishlaydigan 21100 muhojirdan 12100 nafari ishsiz qoladi. 19 noyabrdan patent bilan taqiqlangan sohalarda ishlaydigan migrantlar ishdan bo'shatilishi shart hisoblanadi. Bu talabning bajarilishi Chelyabinsk oblasti Ichki ishlar vazirligi bosh boshqarmasining tegishli bo'linmasi tomonidan nazoratga olinadi, deydi Mehnat va bandlik bo'limi bosh boshqarmasi rahbari Vladislav Smirnov. Agar 2024 yil 19 noyabrga kelib taqiqlangan sohalarda ishlayotgan muhojirlarning patenti muddati tugamagan bo'lsa, unda migrantlar tanlov oldida qoladi. Yoki ishlashga ruxsat berilgan sohalar qurilish va ishlab chiqarishda ishlashadi, yoki o'z vataniga qaytib ketishlari kerak bo'ladi. 19 noyabrdan keyin muhojirlarga ulgurji va chakana savdo, avtomobil va mototsikllarni ta'mirlash, mehmonxona biznesi, ovqatlanish, sport, dam olish va ko'ngil ochar sohalarda ish beradigan bo'lsa ish beruvchilar unda javobgarlikka tortilishi mumkin.